Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men velah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz birodarlar, Hak ve Batıl deb nomlangan darsligimizni davom ettiramiz. Avvalgi o'tgan darslarni qisqacha eslatib o'tmoqchiman. Avvalgi darslarimizda haqni ahamiyati, haqni ma'nosi, ya'ni o'z ichiga olgan ma'nolar haqida va haqni sifatlari haqida dars qilib o'tdik va haqni 10 ta sifatiga to'xtalib o'tdik. Inshaalloh bugungi darsimizda haqni haq ekanligiga alomat bo'lib turadigan, belgi bo'lib turadigan, ishora bo'lib turadigan masalalar haqida suhbatlashamiz. Alloh subhanahu va taolo haqni bilishlikni oson qilib qo'ydi. Avvalgi darsimizda aytib o'tganimizdek, haqni o'zining sifatlari bor, botildan ajratib turadigan sifatlari bor. Va xuddi shuningdek, inson haqni bilganligiga va haqni topganligiga ishora qiladigan ayrim bir alomatlar bor, belgilar bor. Xuddi shu kema qirg'oqqa yaqinlashganda nima bo'ladi? Mayak deb qo'yiladi. Shu mayak ishora qilib berib turgandaqa haqni ham inson topganligiga ishora qilib turadigan ayrim bir alomatlar bor, belgilar bor. Mana shular haqida inshaalloh suhbatlashamiz. Lekin inson agar haqni sifatlarini bilsa-yu, haqni belgilari unga ko'rinsa ham, lekin agar inson o'zi haqni iroda qilmagan bo'lsa, u haqni topa olmaydi. Garchi ko'z oldida yorqin, xuddi quyosh kabi ochiq yorqin bo'lib turgan bo'lsa ham, lekin agar inson haqni o'zi iroda qilmayotgan bo'lsa, mana bu belgilarni ko'rsa ham ko'rmaganga bo'ladi o'zini. Shoir aytgandek, والحق أبلج لو يبغون رؤيته هيهات يبصر من في ناظريه عمى حق شنده بر يارقن açık ki agar onu körüşlüğünü haklasalar açık agar körüşlüğünü haklamasalar ise هيهات يبصر من في ناظريه عمى هيهات ki iki gözüde körlük bo'lgan bu yerdagi körlükten murat kalp basireti kör bo'lgan adam ise mana bu haqiqatni sifatlarini va belgilarini ko'ra olmaydi Alloh subhanahu va taolo aytkarimada aytadi ki ولو نزلنا اليهم الملائكه وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا الا ان يشاء الله ولكن اكثرهم يجهلون agar biz ularga farishtalarni tushursak va ularga o'liklar gapiradigan bo'lsalar va hasharuna alayhim kull shay'in qubula va ularga hamma narsani ro'paralariga oldilariga tiriltirib olib kelsak to'plasak insonlar u jinlar u hayvonlar u barcha narsalarni qayta tiriltirib ko'z oldilariga olib kelib qo'yadigan bo'lsak ham ma kanul yu'minu ular iymon keltirmaslar illa yasha Alloh agar Alloh xohlasa iymon keltirar. Qarang, shuncha hujjatlar qoim bo'lsa ham lekin iymon keltirmaslar haqni xohlamaydigan bo'lsalar. Walakin aksaruhum yajhalun lekin ularning ko'plari johildirlar, bilmaslar deydi. Boshqa oyat karimada esa Alloh taolay aytadiki, "Walau fatahna alayhim baban minas sama fadallu fihi ya'rujun" لقالوا انما سكرت ابصارنا بل نحن قوم مسحورون agar biz ularga osmondan bir eshik ochsak-u va ular ana shu eshikdan osmonga chiqsalar ya'ni chiqib tushsalar qarang Alloh taoloni haqni bildirishligidagi mo'jizasini qarang ularga agar biz shunday ochib qo'yadigan bo'lsak ham osmondan bitta eshik ochib qo'yib osmonga chiqib tushadigan bo'lsalar ham laqalu inma sukkirat absaruna aytishadiki bizi ko'zlarimiz bog'lanib qolgan بل نحن قوم مسحورون balki biz sehrlangan bir qavmimiz ya'ni bu bir tabiatdan bir shunaqa bo'layotgan bo'lishligi mumkin lekin bu mo'jiza emas bu haqqa dalolat qiladigan narsa emas deb turib biz sehrlanib qolganmiz deb turib rad qiladi ya'ni inson haqni xohlasagina haqni sifatlarini ko'ra oladi haqni iroda qilsagina haqni belgilarini haqqa ishora qiladigan alomatlarni his qila oladi agar haqni xohlamaydigan bo'lsa mana bu belgilar ko'z oldida turgan bo'lsa ham mana bu narsalarni ko'rmaydi. O'zi odatda haqni ko'rishlikdan, haqni bilishlikdan nima narsa to'sadi desa, eng birinchi o'rinda havoi nafs to'sadi. Havoi nafsga beriladigan bo'lsa, inson haqni haqligini bila olmaydi. Haqqa dalolat qiladigan alomatlarni ko'ra olmaydi. Ikkinchisi, haqni inson bila olmasligining sabablaridan biri botil ahlini haqqa qarshi tashayotgan shubhalari tufayli ba'zilar haqqini bilolmay qoladi. Ya'ni botil ahli doim nima qiladi? Haqqa qarshi urushadi. Xoh askariy urush bo'lsin, xoh fikriy urush bo'lsin, xoh siyosiy urush bo'lsin, qanday urush bo'lsa ham, urushlarning hammasini qiladi, haqqa qarshi urushadi.
va natijada ayrim odamlar haqni bilolmaydi. Hali oyat karimada kelgandek bil makrul layli van nahar. Kechayu kunduz makr. Kechayu kunduz makr qilib turadi ular. Natijada ayrim insonlar haqni bilolmaydi. Alloh taolay karimada aytgandek yasudduna an sabilillahi va yabghunaha iwaja. Alloh taolaning yo'lidan to'sadilar va uni qing'ir qishiq qilishligini xohlaydilar deydi. Alloh taolaning yo'lidan burishligini xohlaydilar odamlar deydi. Mana shu natijasi ko'pchilik odamlar haqni ko'ra olmasligi mumkin. Xolid ibn Validdan ham so'rashgan ekan. Nimaga kech islomga kirgansiz? Ya'ni islomga qarshi urushgan bilasizlar Xolid ibn Valid boshida. Bu islomga kirishligi juda ham kechikkan. Juda ham kech islomga kirgan. So'raganda aytgan ekanki, biz shunday bir kishilarni bilardik. Nahsabu uqulahum kaljibal. Biz ularning aqllarini tog'larchalik deb bilardik. Shunindaki katta bir aqlli insonlar deb turib bilardik. Mana shu odamlar bizni haqni ko'rishlikdan to'sib qo'ygan. Shu sababdan islomga kirishligim kechikkan deb turib aytgan. Haqiqatan. Ba'zida shunaqa botil ahllari odamlarga nima bo'lib ko'riladi? Ular oppoq bo'lib ko'rinadi, to'g'ri bo'lib ko'rinadi, aqlli bo'lib ko'rinadi. Mana shular to'g'ri yo'l deb turib o'ylab qoladi. Va natijada inson haqni bila olmaydi. Jihodni maqsadlaridan biri ham shuki birodarlar, shu botil ahli tashayotgan shubhalarni shaklarni jihod yo'q qilib tashlaydi. Alloh taolay karimada aytadiki, qotiluhum hatta la tukuna fitnatun va yakuna din kulluhu lillah. Ularga qarshi urushinglar toki fitna bo'lmasin, ha? Fitna bo'lmasin va din xolis Alloh uchun bo'lsin. Fitna bo'lmasin degan nima degani? Shirk bo'lmasin, kufr bo'lmasin degan, to'g'rimi? Endi savol tug'iladi. Musulmonlar, agar biror bir yurtni, ha, fath qilishadigan bo'lsa, ana shu joyda o'zi nasroniylar yoki yahudiylar bo'layotgan bo'lsa, ahli kitoblar bo'layotgan bo'lsa, jizya to'lab yashaymiz, bizni tinch qo'yinglar desa, bo'ladimi? Kufr turibdi, lekin fath qilgan joylar. Qanday tushunamiz bu oyatni? To kufr bo'lmasin deb turib aytilyapti bu oyatda. Shirk bo'lmasin. Ya'ni fitnadan murod kufr va shirk. Musulmonlar hukmron bo'ladi, to'g'rimi? Musulmonlar hukmron bo'ladi, hukm Allohniki bugungacha jang qilinadi. Lekin ayrim mushriklar yoki kofirlar u joyda jizya to'lab yashaydigan bo'lsa, yasharadi. Chunki dinni kirgizishlikda majburlashlik yo'q. Qachon kufr va shirk fitnaga aylanadi? Qachonki ular hukmron bo'ladigan bo'lsa, fitnani yoyadi. Tushundinglarmi? Masala kufr va shirkni nimasini sultonligini olib tashlashlik va Qur'on sultonligini olib kelishlik. Mana shu sultonlik ketadigan bo'lsa, ya'ni kufr sultonligi ketadigan bo'lsa, botil ahlini haq ahliga tashlaydigan shubhalari, haqdan to'sadigan shubhalari hammasi yo'qqa chiqadi. Shubhalar hammasi yo'qotilinadi va odamlarga ochiq qalblariga haqiqat nima qilinadi, xitob qilinadi. Va natijada odamlar xohlasa bu haqni qabul qiladi islomni, xohlasalar qabul qilmaydi, shu jizya to'lab yashaydi. Jihodning maqsadi shu. Mana shu botilni nima qilib tashlashlik, buzib tashlashlik. Islom da'vatiga qarshisiga qurib qo'yilgan mana bu devorlardan nima qiladi jihod? Buzib tashlaydi. Mana shu jihodning maqsadi. Demak birodarlar, mavzuga qaytamiz. Haqni haq ekanligiga dalolat qiladigan ayrim bir belgilar, ayrim bir alomatlar bor. Mana shu alomatlarning eng birinchisi birodarlar inshirohus sodr. Ana shu haqqa ko'ngilni ochilishligi, qalbni ochilishligi. Insonning ko'ksi ana shu haqni eshitganda keng bo'lishligi. Mana shu haqni alomatlaridan biri birodarlar. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki: "Afaman sharohallohu sadrahu lil-islami fahuwa ala nurin min robbih." Alloh ko'ksini islomga keng qilib ochib qo'ygan shaxs o'z robbisidan bo'lgan nurda emasmi deydi. Ya'ni haqqa qalbni ochilishligi birodarlar. Qalbni ochilishligi deganda birodarlar, ana shu haqni eshitgan paytda qanoat hosil qiladi. Tamomiy qanoat hosil qiladi. Va haqqa nima qiladi? Tortiladi. Haq uni tortadi. Haqning bir jozibasi bor. Joziba degan tortish degani. Haq uni o'ziga tortadi. Va qalbi xotirjam bo'ladi. Mana shu narsani xohlaydi. Mana shu haqni belgilaridan biri birodarlar. Ulamolar aytgandek, inshirohus sodr bidayatul hidoya. Qalbni ochilishligi hidoyatni boshlanishligidir deydi. Qalbingiz ochildimi? Bilingki, mana shu hidoyatni nimasi bo'lyapti? Boshlanishligi bo'lyapti. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil-islam." Kimni Alloh hidoyat qilishligini xohlasa, uni ko'ksini islomga ochib qo'yadi. Ya'ni u hidoyat topmoqchi bo'lgan odam, haqni topgan odam birinchi bo'lib qalbi ochiladi. Qalbi xotirjam bo'ladi shu haqni eshitganda.
Başka ayet-i kerime de ise Allah Teala dedi ki: "Velakinne Allah habbebe ileykumul imana ve zeyyenehu fi kulubikum." Velakin Allah sizlere imanını mahbub kıldı. Yani imanı sükli kıp koydu. Hidayette hakkını sükli kıp koydu. "Ve zeyyenehu fi kulubikum" ve kalplerilerde imanını zinetli kılıp koydu. Hak bana şunu diyor. Hakkını işitkenizde kalp ne oldu? Açıladı. İnşallah o sadır braderler kalbini hakkı açılışlığı bu bir yine mail buluşluğu emez. Bu mail buluşluğundan hem köre kattara bu gelmesi. Çünkü bazı insan masiyetke, günahke hem kalbi mail bulup kalışlığı mümkün. Velakin bu yani inşallah o sadır emez. İnşallah o sadır bundan hem köre kengira bu gelmesi. Yani toluk nime kıladı, kanaat hasıl kıladı ve kalbi hatırcan buladı. Muaviye radıyallahu anhu rivayet kıyan hadisi keledi. Bunu İbn-i Macca uzunu sunarlarda keltirgen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediler ki: "El hayru ada ve şerru lecaca" dedi. Yahşilik adattır. Yani adattır degen yani kalpke oson batadı. Yani kalp bana bu nesini hohlaydı yahşilikdi. Hakikatı talep kıladı. Çünkü Allah Teala adamların fitreti deyledi ki evvelki dersimizde ayet-i ütkenimizdeki hakkını mı buladı? Kalp mail buladı. Ve şerru lecaca. Yomallik ise tibraniştir. Lecaca deyip durup biz aslında Lecacetul kalb dedi, kalbin dükkülleşi dedi. O aslında lecacet degen dükkülleşti degen. Günahtı insan körgende, nahaklıkta kalp nima bo'ladi? Xotirjam bo'lmaydi. Dükkülleydi kalp. Yani ondan yiroqlashgisi kelar. Lekin yaxshilik esa bu odat, yani kalbga shunday silliq botib ketadi. Haq yani. Gerçi insan haqiqatni ba'zi tafsilotlarini bilmasa ham, bu inshirohus sodir degani birodarlar, yani qalbni ochilishligi degani ko'ngilni yon boshligi degani birodarlar, garchi inson haqqi tamomiy tafsiloti bilan bilmasa ham, lekin uni bir juz'ini eshitgan paytda, bir qismini eshitgan paytda nima qiladi? Mana shu narsaga ochilib qoladi. Ya'ni tamomiy uni haqiqatda haq ekanligini shu 10 ta sifatlari bilan bilmasa ham, lekin bir qismini eshitadigan bo'lsa ham, qalb ochiladi. Mana shu ana shu haqni haq ekanligiga dalil bo'ladi. Bunga misollardan mana Abu Bakr radıyallahu anhu murtatlarga qarshi va zakotni manqiganlarga qarshi jang qiladi, urushadi. Mana shu masala o'rtaga tashlanganda ko'pchilik sahobalar qo'llamaydi. Hatto Umar radıyallahu anhu qarshi chiqadi. La ilaha illalloh degan odamlarni qanday qilib ularni o'ldirasiz, ularga qarshi urushasiz deb turib qarshi chiqadi mana bu narsaga. Umar radıyallahu anhu shunda qattiq turadiki, aytadiki: "Vallohi namoz bilan zakotni o'rtasini ajratgan odamni men nima qilaman?" dedi. Unga qarshi urushaman deydi. Illa bi haqqiha degan hadis bor, shu magana o'zini haqqi bilan degan hadis borki, shu jang qilishlik masalasida. Bular molni haqqini ado qilmayapti, ya'ni zakotni bermayapti deb turib, ularga qarshi urush ocha. Qattiq turadi shu narsada. Shunda Umar radhiyallohu anhu aytadiki: "Fa wallohi ma huwa illa an qad sharaha Allohu sadra Abu Bakr fa araftu annahu al-haq." Allah Abu Bakir'de kalbini bana şu nesnesine açkenliğini bilgenimde mi bildim ki yani şu nesnesine hak ekenliğini. Böyle yapsın mı? Yani ahli hakkını, hak ahlini, kalbini açılgen nesnesine delil kıp köptürüp yani şu nesnesine doğru hak ekenliğine Umar radıyallahu anh'u delil kılıyordu. Abu Bakir'in kalbi bana şu nesnesine açılgenliğini bilgenimde mi bildim ki bu nesnesine hak ekenliğini bildim diye. Yine bunca misallardan Umar radıyallahu anh'un kıssalar. Bunun en de aksi bolar. Yamama jangida murtadlarga qarshi bo'lgan janglarda ko'p hofizi Qur'on sahobalar, Qur'onni hifz qilgan sahobalar shahid bo'lib ketdi. Shundan Umar radhiyallohu anhu Abu Bakr radhiyallohu anhu ga Qur'onni jamlashlikni taklifi bilan chiqadi. Ya'ni Qur'onni shu bir qog'ozga yoki bir daraxtning po'stiga yoki bir teriga jamlashlikni taklifi bilan chiqadi. Abu Bakr radhiyallohu anhu mana bu narsani avvaliga qabul qilmaydi. Aytadi ki, bu qanday qilamiz? Rasulullohning davrida bu narsa bo'lmagan-ku deydi. Hatto Umar radhiyallohu anhu qayta-qayta murojaat qilaradi, qayta-qayta murojaat qilaradi, shu narsa bilan kelaradi Abu Bakr radhiyallohu anhu oldiga. To Abu Bakr radhiyallohu anhu mana shu narsaga qanoat hosil qilar. Nimaga? Chunki voqeli shu narsani talab qilyapti. Ahli Qur'onlar shahid bo'lib ketyapti. Yamamada juda ham ko'p ahli Qur'on bo'lgan sahobalar shahid bo'lib ketar. Chunki safti boshida qorilar bo'lgan, sahobalarning qorilari bo'lgan. Eng shijoatlilari safti eng boshlarida sahobalarning qorilari bo'lgan. Hozir kelib xilofi bo'lib qoldi subhanalloh. Eng qorilari degani o'zi aslida eng ilmlilari degani. Bir kun shu bir
hadisti dedemden sorup kaldım atamdan. Şafi mezhebede Kur'an'ı köp yotlagan adam imamlik köter. Çünkü hadisi zahiri şu narsaga dalalet qilar. Aqra ukum deb keladi. Eng Kur'an'ı köp okuyanlar imamlikka ötsin degen hadis var. Hanefi mezhebede ise namazda mükemmelroq biladigan, namazı yaxshi biladigan, ilimliroq adam imamlik köter. Kemi soradım dedemle. Dedem nimaga Abu Hanife mezhebede buna naqa? Bu hadisi zahiri şu dalalet qilyapti ki ilimlik emas, Kur'an'ı yaxshiroq biladigan ötse ötsin deyilyapti desem dedem şunaqa bir cevap bergan. Haligacha esimde şu cevap. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in davrida Kur'an'da en köp yatılan sahaba, bu en ilimli sahaba bu. Yani hazırlığa karılarına okşamayamaz diye. Hazırlığa karılar ayrımlarında mı? Namazı ahkamlarını bilmeydi. Namazı buzadığında bir amelde kıladı bilmeydi. Namazı buzup koyu geldi. Şunun için Hanefi mezhebede ilimli rak bugün adam ötedi, namazda ahkamlarını yaşırak bilediğin adam ötedi, deptürüp çüntürgen. Şunu da bilgendim ki sahabalarına davrida Kur'an'da en köp yatılanları, bu sahabelerin içindeki en ilimliler hesaplanıyor. Yani Yamama cengide ahlu Kur'an'larını şahit buluşluğu bana bu içindeki adli Kur'an yatılırken de böyle miyelik? Belki en ilimlilerden bu öpketken şahit öpketken. Bana şu taklif bilen çıkken de ahir Abu Bakır radiyallahu anh'un kanaat hasıl kıladı da ve sahabelerin içinde Kur'an'da yahşi yatılırken, yahşi bilgen sahabelerden biri Zayd ibn Sabit'ini çakırıp durup ikeleleri Kur'an'ı cemleştirdiğini teklif kıladı. Abu Bakır radıyallahu anhu bilen Umar radıyallahu anhu. Şunda Zeyd ibn Sabit ham evvelge bana bu nesane kabul kımaydı. Dedi ki kani kılıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem davrıda bu megen işini kımahçısılar deydi. Şunda Abu Bakır radıyallahu anhu kayta kayta dedi ki ta Zeyd ibn Sabit'ne ham kalbi şey bana şu nesane açılar. Abu Bakır radıyallahu anhu sözünü keltiredi ki Zeyd ibn Sabit menge Abu Bakır şunday dedi. Felem yezel Umar yuraci'uni fihi hatta şarahallahu lidalike sadri. وَرَأَيْتُ الَّذِي رَأَى عُمَرُ Menga Umar müracaat kılıçlığı devam etti ki ta Allah beni kalbimi bana şu narsaga açtı. Ve Umar körgen narsani gördüm. Yani Umar hohlagan narsani men ham hohladım. Ve Zayd ibn Sabit haber etti ki Abu Bakır bilen Umar menga müracaat kılıçlığı devam etti. Hatta Allah ularının kalbini açken narsaga beni kalbimi açıp koydu dedi. Bana bu rivayette İmam Bukhari uzun cami sahihleri de getiriyorlar. Şimdi saval tuğuluşluğu mümkün ki bazı aqlli odamlar, ongli odamlar, hatto ayrim ilmli odamlar nimaga haq kelganda haqni olmaydi? Nimaga haqni rad qilib turadi? Nimaga botil taraf bo'ladi, botilni himoya qiladi? Mana bularni shunaqa bir ongli bo'lsa, aqlli bo'lsa, bularni qalbi shu haqqa ochilmaganmi desa, boya aytib o'tganimizdek birodarlar, ba'zida havoi nafs haqdan nima qiladi? To'sib qo'yadi. Va ba'zida mol dunyo sabab bo'ladi, va ba'zida mansab sabab bo'ladi. Ve bazı kibir sebep olur. Allah-u Teala ayet-i kerime de dedi ki Firavun hakkı da وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَةَ أَنْفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوَّ Özleri anık bilip türseler ham zulüm bilen ve kibir bilen yani zulüm tüfeli ve kibir tüfeli onu inkar kıldılar. Yani Allah-u Teala'nın mucizelerini Musa aleyhisselam'a bakıyken hakkını özleri bilip türse ham yani Firavun bilgen ona sen hak ikenliğini. Bilse ham ne bakıldı? Kibir bilen ve zulüm bilen ne bakıldı? Buna sen inkar kıldı. Allah-u Teala başka ayet-i kerimede dedi ki فَاِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَاكِنَّ الظَّالِم۪ينَ بِاَيَاتِ اللّٰهِ يَجْحَدُونَ Ular sizi yalancıya çıkarmaydılar dedi. Yani ular sizi kalplere de bile de rastgele yekelliği, sadık yekelliği bilişedi. Velakin zalimler Allah'ın ayetlerini inkar kıladılar dedi. Yani Firavun şunu diyelim Musa aleyhisselam kese bana Mısır hem mülk saltanat senge deyip Türkleşep gitmesin dedi doğru mu? Mana bu mansapta, mana bu mülk saltanatdan voz kechishlik qiyin edi. Tarixda ayrim ruhbonlarda, ahborlarda, ya'ni rohiblar va yahudlarni ilmlilarini haqni tan olishlikdan man qilgan narsa ham shu bo'lgan. Chunki ular mana shu rohibliklar bilan, ahborliklari bilan odamlarning ichida mansab qozonishgan va mana shu narsani orqasidan bular tirikchilik qilishgan. Mol dunyo topishgan. Mana shu agar ular haqqi ergashsa, ular oddiy musulmonlarning bir avomiga aylanib qoladi. Hiç kanandaki bulalı mansabı bulmuyordu, hiç kanandaki bana bu narsası arkasından, yani batırlarının arkasından mal dünya toplamıyor kadar. Bana şu narsandan vazgeçişliğinden korku, bulalı hakkını kabul kılışmaya gel. Şimdi hak ahlilere ayrımda şikayet kılışlığı mümkün. Aşlığı mümkün ki, haktamız, bilemiz. Lekin, ayetliliği yaptı ki böyle kalp ne buladı, açıladı. Kalp ne kin buladı hakka. Değil yaptı. Lekin bazı da bizlerge gam taşvişler kele diyor.
haqda yurgan paytimizda g'am keladi. Masalan, xususan yangi mos kerak ekan birodarlarda mana bu narsa bo'ladiki, ba'zida g'am kirib qoladi birodarlar. Bu odatiy bir holat, ya'ni bir inson o'tirib turib bir daniga tursa nima bo'ladi? Tizzalari yuyishadimi, oyoqlari yuyishadimi, xuddi shunga o'xshab. Yoki qorong'ida turgan odam bir daniga yorug'likka chiqsa nima bo'ladi? Ko'zi qamashadi. Xuddi shunga o'xshab turib, shunaqa bir ma'siyatli joylardan bir daniga ahli haqni orasiga kirib qolishlik ozgina bir qiyinchilikni paydo qilishligi mumkin. O'rganishlik uchun to. Va qalb g'am bosib qoladi. Mana bu g'am nimadan desa, bu o'zi aslan haqdagi g'amdan emas birodarlar. Ayrim birodarlarga g'am kirib qolgan, bu g'am bu haqqa erishganinglar yoki haq yo'ldaliginglar uchun bu g'am kirib qolmagan. Mana bu g'am birodarlar botil ahlini shubhalari ko'payib ketganligidan va ayrim mana shu haqni tushunmaydigan odamlarni yaqinlarimizning sababidan bo'ladi. Ya'ni haqni tushunmasligidan nima bo'lamiz? Siqilamiz. Mana bu narsa Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan ham bo'lgan. Alloh taolo Karimada aytadiki: "Va laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun." Biz bilamiz, sizi dilingiz siqilyapti. Yadiqu sadruk ya'ni qalbingiz, ko'ksingiz torayapti. Diq degan tor degan. Torayaptiki bima yaqulun ular aytayotgan gaplardan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam siqilingan. Nimaga? Haqdan siqilinmagan, balki haqni rad qilayotganliklari uchun, haqni tushunmayotganliklari uchun nima qilingan? Nabiy sallallohu alayhi vasallam siqilganlar. Demak, mana bu qalbni siqilishligi birodarlar, bu haqni inson bilganligi, haqqa ergashganligidan emas, balki botil ahlini shubhalari ko'payib ketganligi va ayrim odamlar haqni tushunmasdan oyoq tirab turib olganligidan ba'zida haq ahlini bo'lib qolishligi mumkin, qalbiga bir siqilish kirib qolishligi mumkin. Ikkinchi belgisi birodarlar, haqqa ummatning ichidagi, odamlarning ichidagi eng yaxshilari jamlanadi. Eng yaxshi odamlar haqqa jamlanadi. Eng yomon odamlar esa botilga jamlanadi. Xuddi Qur'on haqmi? Ha? Qur'on haq. Qur'onga kim jamlandi? Musulmonlar jamlandi, to'g'rimi? Musulmonlar jamlandi va ayrim ahli kitoblarning ichidagi odamlar jamlandi Nabiy sollallohu alayhi vasallam davrida. Ayrimlar islomga kirdi. Chunki ular haqni iroda qilgan edi. Haq kelgan paytda Qur'onga jamlanishdi, musulmon bo'lishdi. Alloh taolo Karimada aytadiki: "Tafidu a'yunuhum mimma arafu min al-haq." Haqni bilganliklari sababli ularning ko'zlaridan yosh oqadi deydi. Ya'ni ayrim ruhbonlar haqni bilganda, haqni eshitganda ko'zlaridan yosh oqib islomga nima qilishdi? Kirishdi. Chunki bularda yaxshilik bor edi. Yaxshilar haqqa nima qiladi? Jamlanadi. Uchinchi alomati birodarlar, xuddi hozir haqqa ummatning ichidagi yaxshilari jamlangandaqa, eng afzallari jamlangandaqa haqqa qarshi ahli botil jamlanadi. Alloh taolo Karimada aytadiki: "Kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin." Biz xuddi shuningdek har bitta payg'ambari uchun jinoyatchilardan dushman qildik. Ya'ni har bitta payg'ambarda nimasi bo'lgan? Payg'ambarga dushmanlik qiladigan dushmanlari bo'lgan. Haqqa birodarlar, botil ahli jamlanadi qarshisiga. Valoqat ibn Nawfal nima degandi Nabiy sallallohu alayhi vasallamga birinchi vahiy kelganda Hadijcha onamiz amakilari Valoqat ibn Nawfalni oldiga olib borganda Valoqat ibn Nawfal aytganiki: "Ey Muhammad, sen ham kelgan narsa bilan kim kelgan bo'lsa, illa udi, unga qarshi dushmanchilik qilingan" degan. "Qavming seni chiqarib yuborganda, men seni oldingda yosh yigit bo'lsam, senga yordam berardim" degan gapni aytganlar. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam taajjublanganlar: "Avo muhriji ya qavmi, meni qavmim chiqarib tashlaydimi?" deb taajjublanganlar. Ya'ni qavmida qanaqa bir buyuk makonatga ega bo'lganlar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Sodiqul amin, omonatgo'y, sodiq deb sifatlanganlar. Lekin shunga qaramasdan Nabiy sollallohu alayhi vasallam ab kelgan haq, ya'ni unga albatta dushmanchilik bo'ladi. Va albatta haq ahli botil ahlini ichidan chiqarib tashlaydi ba'zida. Uchun Nabiy sollallohu alayhi vasallam g'ariblarni sifatlaganda bir hadislarda g'ariblar kimlar deganda nuzza'una minal qabail, qabilalardan sug'urilib kelgan odamlardir deydi. Sug'urilib kelib bir joyga to'planib qolgan odamlardir. Mujohidlar mana shunga misol bo'ladi. Ya'ni o'z qavmining ichiga sig'maydi. Nima bo'ladi? U joydan bu joydan kelib hammasi sug'urilib kelib bitta joyga nima bo'lib qoladi? Jamlanib qoladi, to'planib qoladi. Mana shularni Nabiy sollallohu alayhi vasallam g'ariblar deb turib aytganlar. Takbir! Allohu akbar! Mana shu narsani biz yaxshi bilishligimiz kerak, ya'ni birodarlar. Ya'ni botil ahli islomga qarshi albatta nima qiladi? Jamlanadi. Va mana shu narsaga biz tayyor bo'lishligimiz kerak. 4-chi birodarlar, haqni belgilaridan, alomatlaridan biri haq birodarlar oliylashadi, yuksaklashadi. Botil esa tubanga ketadi doim. Haq oliylashadi degani kuchayadi. Kuchayadi degani faqatgina moddiy kuchayishlik emas birodarlar. Haq borgan sari quvvati oshadi, hujjati bilan, kuchi bilan kuchayib boraveradi haq.
Lekin batıl ise zayıflaşıp borarım. Bana göz aldığımızdaki yorgun misallardan biri komünizm. Ne mi oldu? Çünkü bir katta bir devlet. SSR devleti. Bu fikir, komünizm fikri ne mi olup gitti? Yok olup gitti buralarlar. Ayrım devletlerde hazır geçip alıyor. Lekin zayıflaşıp yok olup gitti bana bu fikir. Demokratiye ne mi böyle yaptı hazır ipayette? Zayıflaşıp bari yaptı mı? Kafirleriniz, tüzümleri birbirine hılaf çıkıp zayıflaşıp bari yaptı mı? Ve şunu mukabilede hak alıp böyle yaptı mı buralarlar? Adamların fikirleri açılı yaptı mı? Açılı yaptı. Hak ahli küçeyi yaptı mı? Hak ahli küçeyi yaptı. Hak daim ali buladı buralarlar. Küçeyi buralar. Hatta eğer maddi cihetten zayıflaşıp borsa hem ve lakin manevi cihetten hak küçeyi buralar. Yani hak ne alamatlarından buralarlar? Hak buralarlar fitretke muvaffuk bular. Evvelki derslerimizde etkenimizdek hak ne bilişlik bu fitretini bilişlik degeni. Hakka kaytken adam bu oza asıl fitretige, Allah yaratken asıl tabiatke kaytti degeni. Hak buralarlar ne karagenizde? Onu siz hatta ilimli bulmasayız hem insan tabiaten fitrete bana bu hakkını mı kıladı? Bile de eğer bu fitrete buzulunmagen bulsa. Hadisteki gendik, bala fitrete tuğuladı, otanasıya Yahudi kıladı, Nasrani kıladı, ya ki Macusi kıladı deyip ayetkenler. Yani Yahudiler, Nasraniler, Macusiler ya ki başka bir buzuk fikirler bilen buzulunmagen bulsa fitret. Onda insan ne fitreti bilen hakkını uzu topar. Topar neydi hakkını? Çünkü hak bu az ayeti bitkenimdik fitret bilen hak birbirine muvaffuk kegenlerse. Arabilerden biri hakını toptu. Hakını topkerliğini sebebini bir baydı da keltiler. Bu baydının manasını ayetemi. Seferge çıkkende bir but tüköredi. Bu but yerde ötken bunu. Hele ki butke türkü gelip yani şu butu başıge bavuluk var. Siy var adı yani. Şimdi ayetedi ki başıge türküler siy ediyen bu Rab dedi, bu Rab emasdi. Men dedi, g'olib bo'lgan, barcha narsadan ustun bo'lgan zotga barcha narsani yaratguvchisiga iymon keltirdim dedi. Ya'ni mana bu narsa fitrat qanday qabul qiladi? Masalan, haq nima narsalarga chaqiradi? Masalan, fitratdan deb hadisda kelgan tirnoq olishlik, harom tuklarni olishlik, sunnat qilishlik, yuvinishlik. Mana bu narsalar fitratdan, to'g'rimi? Endi bir nimani olib kelib qo'ymanglar, sih deydi-ku. Sihlar. Ular bilsanglar yuvinmaydi umuman. Yuvmaydi va tırnaklarını olmaydi, tırnaklarını östürüşedi va saç sakallarını olmaydi. Ha, haram tüklerini mi olmaydi? Şimdi umuman hala İslam'da hem bilmeydi ya, umuman böyle adamla apkep türü var, hiç nesinden haber yok bu adam. Bana o sih, bana o dini şunaka, bana o İslam dini, bu pakilik dini. Kaysi biri yaşar o deseyiz, kaysi birini tarlaydı, fitreti sağlam bugün adam. Elbette pakilini tarlaydı, tozalikini tarlaydı. Bana bu Nasraniler, kapırlar. Mana bular ham yaqinda o'rgandi musulmonlardan cho'milishlik qanaqaligini, yuvinishlik, tozalanishlik. Andalusda kim uyidan agar cho'miladigan hammom topbosa, ana shuni o'ldirilar. U islomini yashirib yurgan musulmon deb turdi. Chunki uni cho'miladigan hammomi bo'lishligi uni musulmonligiga kifoya edi. Osha Andalusdagi malikalardan biri Isabella faxrlanib aytgan ekan. Men hayotimda 2 marta yuvinganman deb. Tug'ilgan deyilgan ekan, erga tekkan deyilgan ekan. Keyin undan keyin yuvmagan ekan. O'lgan deyilgan 3 marta. O'zi aslan qarasiz 2 marta yuvgan xolos. Chunki 3-uncisi o'zidan emas. Eri qana bo'lgan ekan, Ferdando degan eri bo'lgan, qana bo'lgan ekan deb o'ylaysiz-da. Qanday yashagan ekan. Yaqinda o'rgan, hozirgacha ular hojatda tozalanmaydi kofirlar. Endi ayrim bir alomatlar borki, odamlar mana shu narsani haqni alomati deb turib biladi, belgisi deb biladi. Lekin bu haqni belgisi emas. Ulardan biri birodarlar ko'plik. Ya'ni ko'pchilik nima desa, mana shu narsa haq deb turib bilib qolgan ko'pchilik odamlar. Lekin haq ko'pchilik bilan hal bo'lmaydi. Haqni haqligi ko'pchilik bilan bilinmaydi. Alloh taolay Karimdan aytadiki, "Va in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah." Agar yerdagi ko'pchilik odamlarga itoat qiladigan bo'lsangiz, siz Alloh taolaning yo'lidan adashtiradi. Haq bu kitobi sunnatga muvofiq bo'lgan narsa. Boshqa ayat karimada esa "Vama aksarun nasi walau harasta bimu'minin." Garchi haris bo'lsangiz ham insonlarning ko'pi mu'min emasdir deydi. Mu'min bo'lmaydi deydi. Ya'ni ko'plik birodarlar haqqi alomat belgi degani emas. Bilaks, gohida ko'plik bu zalolatning nimasi bo'ladi? Alomati bo'ladi. Chunki Alloh taolay karimada aytayaptiki, yerdagi insonlarning ko'pchiligi agar itoat qiladigan bo'lsa, sizni
Alloh taolaning yo'lini adashtiradi. Bitta bo'lsangiz ham, ikkita bo'lsangiz ham haqni biladigan bo'lsangiz, mana shu haq birodar. Hadisda keladi, payg'ambar keladi qiyomatda, u bilan birga ikkita kishi keladi. Ya'ni ko'pchilik ergashmagan payg'ambar, faqatgina ikkita shaxs ergashgan. Yana payg'ambar keladi, u bilan birga bitta shaxs keladi xolos. Bitta odam yumo keltirgan. Yana payg'ambar keladi, o'zi yolg'iz keladi. Hech kim ergashmagan bu. Ko'pchilik birodarlar haq bilan botilni ajratishlikdagi mezon emas, tarozi emas. Hozir aytib o'tganimdek, ba'zida oshchilik mana bu narsa haqqa dalolat qiladi. Nabi sallallohu alayhi vasallam hadislarda aytganlaridek, "Tuba lil ghuraba g'aliblariga jannat bo'lsin" dedilar. Ular kimlar deganda, "Unasun solihun fi unasi su'in kathir. Man ya'sihim akthara mimman yuti'uhum." Ular solih kishilarki, ko'p yomon kishilarning orasida. Ularga osiy bo'ladiganlar ularga itoat qiladiganlardan ko'ra ko'proqdir deydi. Ya'ni ularning yo'lini tutmaganlar ularga itoat qiladiganlardan ko'ra ko'proqdir deydi. Botil ahli ko'proqdir deydi. Badal islomu g'ariban va sayaudu g'ariban kama bada dedilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Islom g'ariblik bilan boshlandi va yana qanday boshlangan bo'lsa yana g'ariblikka qaytadi dedi. Ko'pchilikning fikri birodarlar bu haqni bilishlikdagi tarozi emas. Bu demokratlarda shu narsa asos qilib olingan. Ko'pchilik nima desa shu. Demokratiyaning o'z asoslari bor. Birinchisi fikr erkinligi. Inson xohlagan fikrlasa bo'laveradi. Ikkinchisi din erkinligi. Xohlagan din bilan dinlansa bo'laveradi. Jins erkinligi. Ya'ni jins erkinligida erkak kishi uylanib ketsa bo'ladi, ayol kishi ayol kishi uylansa bo'ladi, itga uylansa bo'ladi, xohlaganini qiladi. Bu o'zini jinsi o'zini jismi xohlaganini qiladi deydi. Va nima so'z erkinligi deydi. Inson xohlagan narsani gapirsa bo'ladi deydi. Demokratiyaning asoslari. Islomdachi inson xohlagancha fikr yuritmaydi. Xohlagancha botil fikrlarda, masalan, Alloh taolo qanaqa ekan deb turib, bu narsa haqida fikr yuritmaydi. Islom man qiladi bu narsani. Xohlagan gapini gapirmaydi, xohlagan amalini qilmaydi. Xohlaganiga uylanib keta olmaydi. Mana bu narsalarni Islom nima qilib qo'ygan, chegaralab qo'ygan, ramkalab qo'ygan. Va mana shu narsalarni amalga oshirishlikda kimning fikriga suyanadi demokratlarda? Odamlarning fikriga suyanadi. Ko'pchilik nima desa shu. Ko'pchilik agar erkak uylansa bo'laveradi desa bo'ldi, erkak uylanib keta oladi. Ayol kishi itga uylansa bo'laveradi desa ko'pchilik bo'laveradi. Ko'pchilikning gapi gap bo'lib keta oladi. Lekin birodarlar, bir narsani bilaylikki, ko'pchilikning fikri, ya'ni ro'yul am deyiladi, ommaning fikri juda ham tez o'zgaradi. Botilga yetaklab ketishlik birodarlar juda ham tez odamlar. Mana ommaviy axborotlar. Kechagunda bir narsani oq deb turishgan, bugun chiqib qolishib qora deyshapti. Odamlar hammasi qora ekan, qora ekan deydi. Misrda bo'lgan voqealardan bittasi bir imom bo'lgan, haqqa chaqiradigan odamlarga nasihat qiladigan, dinini o'rgatadigan bir ahli ilm odam bo'lgan. Rasul odamlar yaxshi ko'rishgan shu odam. Darslarni eshitgan, ilmlaridan foydalanishgan. Keyin bir gazetada yozib chiqqan shu olim haqida. Bu olim o'zi manaqa, buni manaqa ishlari bor deb turib, haligi olimga qilmagan ishlarini tuhmat qilib, nima qilishga nisbatlab chiqishgan gazetada. Shunda odamlar bir pas o'zgarib qo'ygan shu gazetani o'qib. Nahnu fakkarnahu Musa tala fir'aun, biz uni Musa deb yurardik, o'zi fir'aun ekan bu deyishga. Qarang, darhol odamlarning fikri tez o'zgarib qo'ygan. Demokratlar shunaqa bir narsani qilmoqchi bo'lsa, bir narsani yoymoqchi bo'lsa, bir zalolatli bir buzg'unchi fikrdi. Odamlarga shu narsani nima qiladi? Ichiga yoyadi bu narsani, oddiy qiladi. Va ommaning fikri juda ham tez o'zgaradi mana shu narsa bilan. Xudoy ibn Iyod aytganlarki, "Alayka bi tariqil haqq va la tastawhish li qillati salikin va iyyaka bi tariqil batil va la taghtar bi kasratil halikin." Sen haq yo'lni lozim tutgin va unda yurayotganlarning ozligi bilan sen yolg'izlanib qolmagin. Ya'ni qo'rqmagin bu haq yo'lda yurganlar oz ekan u deb. Yolg'izman deb turib o'ylab qolmagin. Bu yo'lda kimlar yuribdi? Bu yo'lda kimlar yurgan? Bu yo'lda payg'ambarlar, siddiqlar, shahidlar yurgan. Va hasuna ila ulayka rafiqo. Mana shular rafiq, ya'ni yo'ldosh bo'lishlikda mana shu eng go'zal yo'ldoshlardir. Va yaka bi tariqil batil. Botilni yo'lidan saqlangin. Va la taghtar bi kasratil halikin. Halok bo'luvchilarning ko'pligi bilan azlanib qolmagin. Ya'ni halok bo'luvchilar ko'p bo'ladi. Ya'ni haq yo'ldan ozuvchilar ko'p bo'ladi. Yana bir haqqa alomat qilib odamlar ba'zida mana shu haqga belgi bo'ladi, haqqa alomat bo'ladi deb turib o'ylaydigan xato tushunchalardan biri tushlar bilan, xurofatlar bilan inson haq bilan botilga hukm qilishligi. Ya'ni tushda ko'radi bir narsani, tushda ko'rgan narsasi bilan nima qiladi, bu to'g'ri ekan, mumkin bu noto'g'ri ekan. Tajribalarning narsalardan biri shuki, ba'zi birodarlar
jihadga kelishligi haqida gapirsangiz, aytadiki istixora qilib ko'raman deydi. Jihad istixora qilinadigan narsa. Bittasini eshitdim. O'sha o'zi jihadga kelgan, keyin jihad tarif qilib Turkiyaga chiqib ketgan, da'vat qilgan birodarlar. Da'vat qilganda aytganki, birodar, endi Alloh taolo muvaffaq qilsin, birodarni qaytarsin inshaalloh, o'zi haqda sobit qadam qilsin. Aytibki, istixora qilaman deb. Keyin birodarlar aloqa qilishib, nima bo'ldi istixoraz desa, yo hozir ichcha ba'zi tushlar ko'rdim, shunga turib turaman debdi. Birodar, bu tush bilan hukm olinadim. O'zi aslan farz bo'lgan ibodatga istixora qilinadim. Masalan, namoz o'qing, turing, bomdat o'qing desa, to'xtab turmay istixora qilib ko'ra deyladim. Bu muboh bo'lgan narsalarda inson bir narsani ajrata olmayotgan paytda istixora qilinadi. Mana shunda tushda ayon bo'lishligi mumkin yoki bir odam maslahat berishligi mumkin, bu narsani qiling yoki qilmang deb. Yoki qalb o'zi shu narsaga ochilmasligi mumkin. Mana shu uchta narsadan bilan istixora. Lekin ibodatlarga esa istixora qilinmaydi. Imom Shotibiy rahimahulloh mana shu narsani aytgan. Ayrim odamlar nima? Ibodatlar uchun istixora qiladiganlari bo'ldi. Va palonchini tushimda ko'rdim, menga mana qil dedi. Pistonchini tushimda ko'rdim, menga mana bu narsani qil dedi, qilma dedi deb turib hukm qilishadigan bo'ldi deb turib aytadi. Mana bu narsa ko'pincha sufilarda bo'ladigan narsa. Xalifalardan biri ismi Mahdi bo'lgan, ya'ni Mahdi ismli xalifalardan biri bo'lgan, shu odam tush ko'rar ekan. Tushida Sharik ibn Abdullah degan odam bo'lgan, bu olim odamlardan bo'lgan, qozi bo'lgan. Shu odamni ko'rar ekan. Keyin tush ta'bir qiladigan bir odam chaqirtirib, tushini ta'bir qilishligini so'raydi ekan. Shunda aytar ekanki, bu odam sizga o'zi itoat qilib ko'ringan bo'lsa ham, lekin o'zi aslan sizga osiylik qiladigan odam, orqangizda ish qiladigan odam, sizga itoat qilmaydigan odam deydi. Keyin hali qozini chaqirib turib, men tush ko'rdim deydi ekan, qilichini yalang'ochlab olgan xalifa. Aytar ekanki, men tush ko'rdim deydi ekan. Bu sen menga deydi ekan, itoat qilingan bo'lib ko'ringanliging bilan birgalikda sen menga osiy ekansan deydi. Sen menga itoat qilmaysan ekan deydi ekan. Shunda qozi aytar ekanki, ey amiril mu'minin, sizni ko'rgan tushingiz bu Ibrohim alayhissalomning tushi emas deydi ekan. Va sizga tushingizni ta'bir qilib bergan odam bu Yusuf alayhissalom kabi ta'bir qilib beriladigan odam emas deydi ekan. Keyin hali joyda xalifa xijolat bo'lib aytgan gapidan bor ko'zimga ko'rinma chiqib ketdi ekan. Bittasi tush ko'ribdi-da, Ramazondan avval kelibdi-da, shahar qosiga kelib, men tushimda payg'ambar alayhissalomni ko'rdim. Va payg'ambar alayhissalom aytdilarki, ertaga roza ekan dedi debdi. Keyin qozi aytibdiki, sen tushingda ko'rgan zot uyg'oqlikda va sahobalar uyg'oq bo'lib turgan paytda sumu li ru'yatihi va aftiru li ru'yatihi. Oyni ko'rib roza tutdinglar, oyni ko'rib ochinglar deb turib uyg'oq hollarda aytganlar. Sen bo'lsa tushingda ko'ryapsan, qaysi biri to'g'riroq deb aytasan degan ekanda. Hozirgilar nima, u tush ko'rmas, u 1 yil avval nima qilib qo'yadi? Roza manoncha kuni deydi. Hayit manoncha kuni deb turib 1 yil qo'yadi. Ajoyib, subhanalloh. Mana jumhur musulmonlar, ya'ni aksar musulmonlar hammasi hayitni bir kun avval qilishdi. Odamlar nima, hayit kuni ham roza tutib yurishdi. Bugun kunga nechi? Bugun 11-iyun, ha? 11-iyun. Men sizlarga bugun 11-iyun bo'lsa, men sizlarga yo'q, bugun 10-iyun desam qana bo'ladi? Noto'g'ri bo'ladimi? To'g'ri bo'ladi. Noto'g'ri bo'ladi, to'g'rimi? Ramazon chiqib ketdi, Shavvol kirdi. Shavvolning biri. Nima deyapti odamlarga? Yo'q, hali ham biz Ramazondamiz deyapti-da. Hali ham biz 10-iyundamiz deganga o'xshagan gapdi. Hali ham Ramazondamiz deyapti. Ramazon chiqib oldi, Shavvol keldi, Shavvolning biri. Musulmonlarning oylarini ham nima qiladi, o'zgartirib yuboradi. Ishonchli bo'lgan, rostgo'y bo'lgan ikkita musulmon oyni ko'rdim deydigan bo'lsa, qolganlari hammasiga vojib bo'ladi. Bu Hanafiy mazhabida ham muttafiq bo'lgan masala. Jumhur mazhablarda. Lekin odamlar nima qiladi? Darslarimizda aytib o'tganimizdek, haqni bilib turib, haqni tanolmaydi, kibr bilan, zulm bilan va havoi nafs bilan haqni o'zgartirishlikka harakat qilishadi. Jazakumullohu xayron va oxiru da'vona alhamdulillahi robbil alamin. Mana nazmasan odamlar.